ders o'rganligim bilmaymiz. Yoshimdan bolaligimdan o'zim ham 16 yil yurmagan edim. Xat savodim yo'q, o'qish yozishni bilmayman. Dadasi ham xudo aytgan ekan, xo'jayinim ham rahmatli bo'lib ketishdi. Men ham shu o'g'lim uchun yashasam. Ayol boshim bilan yolg'iz ayol bo'lib o'tdim. 5 yaşından beri katta qilyapman. Ayollar daftari nima, temir daftar nima tushunmayman. Mol berilgan deb menga shuni gapirib, u men e'tibor bermayapti. Qo'limga 1.5 million pul berishgan, berdi. Mana shunga dori darmonlaringizni oling, bolangiz uchun yashang dedi. Biz non sotib olib yegan juda qiynalib ketyapmiz. Agar anaqa turgan puliga 1 litr bo'lganda tagidan non pishirib, bolangizga non pishirib berar edim. Meshtanga o'tirdim devor. O'sh kerak biziki bag'. Mana bag'im ochiq edi. O'tgan yili birovda nomiga kredit oldi. Men uni qildim. Bit ochiq edi. Uni tarafimdan ochiq. Mana o'g'lim Dmitrikasi ham chatag'lik uchun biz nima dadasi o'lganligi ham pul olmaymiz. Olmayman, bolaga pul olmayman. Nima Dmitrikasi chatag'di. Birinchi turmushimga o'tib qolganligi uchun o'zimning 7 yoshimdan beri nogironlik guruhi pulini olaman 7 yoshimdan bolaligimdan. O'zim ham 16 yil yurmagan edim. Keyin xudo imtolidan bo'lib, xudo menga nima qildi? Shikli keyin nima yurib ketdim, lekin xat savodim yo'q, o'qish yozishni bilmayman. Keyin turmushga chiqqanim shu xudo imtola shu farzandimni berdi, o'g'limni. Endi dadasi ham xudoni aytgan ekan, xo'jayinim ham rahmatli bo'lib ketishdi. Endi deng, hozirgi kunda endi jigar sirrozi bo'lib qoldi. Jigar sirrozi bo'lib, shu qoringa suv yig'ilibdi dedi. 15-chi kuni yotib chiqdim, javob bo'lib bolam bilan infeksionniyda yotdim bolam bilan. O'g'lim bilan yotdim. Endi men ham unisi bunisidan surishtirsam, to'lovoylarga borib surishtirdim. Ana kalakisarda ham ta Saytaka degan o'sha jigar ko'chirib ketdi Hindistonga borib. Men ham shu jigar shuna nima bo'lsa, bolam uchun men ham shu Hindistonga borib jigar ko'chirtirib kelsam, men ham shu o'g'lim uchun yashasam, shu o'g'limni uylab joylasam, dadasi o'tib ketdi. Endi shu bolamni o'zim ayol boshim bilan yolg'iz ayol bo'lib o'zim 5 yoshidan beri katta qilyapman. Endi jigar sirroz bo'lib qoldim. Keyin bankdan ham kredit olgan edim. Uyda bitirgandim. Mana oktyabrga 1 yil bo'ladi. 2 yilga shartnoma bo'lgan edi. O'zimni nogiron ekansiz, boquvchisiz yo'q ekan deb o'zimni nomimga bermadi. Qashqardagi xolamni nomiga oldim. Kredit to'layapman, nogironlik pulimdan kredit to'layapman. 700 ming nogironlik pensiyasini olaman. Endi o'g'limga 250 ming anaqangi 14 yoshlik pul, bola puli ham olyapman. Endi shu sizlardan iltimos qilib so'raymanki, menga rahmlaring kelmasa ham shu farzandim uchun, o'g'lim uchun men ham shu Hindistonga borib operatsiya bo'lib kelsam, men ham shu o'g'lim uchun yashasam deyman. Qo'limdan kelganicha harakat qildim. Jigar hokimiyatdan biladi, jigarim nimaligini biladi. May oyida terapiyaga banisada yotganimda, may oyida mana Qo'qonda qaysidir kunini bilmayman, lekin o'shanda ham jigarim bo'yicha terapiyaga yotgan edim. Aytdi ham 10 kun akmanakka qarashdi. Akmanakkada yotdim may oyida. 10 may kuni javob bo'lib chiqdim. 10 may kuni javob bo'lib keldim. Qurban hayitda ham shu banisada edim. Bu hayitda ham banisada bo'ldim. Hokimiyatdan biladi.
Lekin bila turib menga ariza yozdim. Impix uni deyotgan paytimda ham bir martalik, ani 1 million 200lik yordam puliga ariza berdim. O'sha pulni ham berishmadi. Ayollar daftarida turmaysan ekan deb. Ayollar daftari nima, temir daftar nima tushunmayman. Masalan, kim turadi o'shanaqangi nima daftarlarda? Masalan, men ham o'zim 2-chi guruh nogironi bo'lsam, xo'jayinim yo'q bo'lsa, qaramog'imda voyaga yetmagan bir nafar farzandim bo'lsa, keyin o'sha Qo'qonda qabul bo'lganda borgan edim. Lekin ismi sharifini bilmayman, ismlarini, telefon raqamlari bor. O'sha kishiga o'z apparat qog'ozim, doktorda yotgan vipskalar, anaqa istoriyam bilan, dori-darmonim bilan bordim, rossa yig'ladim, yig'lovdim. Respublika o'sha prezidentimiz tomonidan bo'ldi shikli homiylar asosida dedi. Mol berishdi. Ona shu ona bola mol berdi. Endi u mol ham juda nima ekan, og'zg'in nima ekan, endi qo'limizdan kelgancha yemaymiz. O't-bot qilib berdik. Endi shunga homiylar asosidagi berilgan mol berilganligi uchun endi hokim mol berilgan deb menga shuni gapirib, umuman e'tibor bermayapti. Ikki martadan banisada yotgan bo'lsam, mahalla raisi umuman hol so'ramam, kelgani yo'q, xabar ham olgani yo'q. Banisaga ham yotdim, banisaga ham xotin-qizlarimizga men banisadaman deb aytdim. Hokim mo'uniga ham aytdim, banisadaman deb. Hech kim anaqa qilmadi. Lekin adli nima o'g'limni metrkasi bo'yicha adliya bo'lim boshlig'i shug'ullanib turdi. Adliya bo'lim boshlig'i mana shu o'g'lim bilan banisada yotganligimiz uchun hayitdan 2 kun oldin adliya bo'lim boshlig'i bitta xola, bitta aka, o'sha adliya bo'lim boshlig'i endi o'zi ko'rgani xijolat bo'ldi shekilli, endi men yolg'iz ayolligim uchunmikin bilmayman, lekin qo'limga 1.5 million pul berishgan berdi. Mana shunga dori-darmonlaringizni oling, bolangiz uchun yashang dedi. O'sha kimga rahmat aytaman desam, o'sha adliya bo'lim boshlig'iga rahmat aytaman, chunki bemor uchun 1 so'm pul, 1 so'm dori-darmonlar qimmat. Albumi ukol olishim kerak edi, uni olgani pulim bo'lmadi. Reseti yozilgan joyida qolib ketdi. Chiqqanlarim shu bo'ldi. Iltimos qilib, sizlardan iltimos qilib so'rayman. Menga rahmatlaring kelmasayam, shu o'g'lim uchun, shu 9 yoshli norasida bolamga yordam beringlar. Men ham shu operatsiya qildiray. Meni doktorlar operatsiya qildirgin degani yo'q. O'sha operatsiya bo'lganlarni so'rab surishtirib, bolam bilan izlanib borib so'rab surishtirganligim uchun o'sha operatsiya qildirsa yaxshi bo'lib ketyapti ekan. Men ham shu umid qilib, men ham shu operatsiya qildirmoqchiman. Kreditim bor. Mana oshxonalarim yo'q, oshxonam yo'q. Mana yonboshim mana ochiq. Keyin menga bir narsa bo'lib ketsa, masalan menga hech kim e'tibor bermasa, meni bolamni kim boshini silaydi? Kim shu bolani kim kafillikka oladi akan? Isming nima, xolim? Asilbek. Necha yoshsan, Asilbek? 9 yosh. Maktabga borasanmi? Necha sinfga? 3-ga o'tdim. 3-chi sinfga o'tding. Katta bo'lsan kim bo'lmoqchisan? Doktor. Doktor? Doktor bo'lsang, oying, onangga qaraysanmi? Onangni mazasi yo'q ekan shunaqa deyapti. Davolaysanmi katta bo'lsang? Biz non sotib olib yegan juda qiynalib ketyapmiz. Agar anaqa turgan puliga 1 litr bo'lganda tagidan non pishirib, bolamga non pishirib berar edim. Ya juda ehtiyojim, juda shu kunlarda juda nima bo'lib ketyapman. Shu narsaga o'rta darajada muhtojman. Shu gaz plitasiga. Uy kelganda yiqilib tushar eding. Shularga yem olib beraman deb. Shukr qiling, shuni beribdi. Xudoga shukr berdi, omma berdi.